Ha, nimaga yig'layapsan? Qo'shimni расшифровка qilib bering. Yaxshi щётка nima? Bunday qilib chizib beradi-ku. Ha, раздешёвка mi? Yo'q, qarang, siz o'zingiz дешёвка. O'g'li, bular oppoq pishmagan, yema. Yig'lama. Bo'ldi, muncha yig'loq qilib bo'lgansan. Mayli, tirriq bo'lasan shunchaki. Habiga tiyiq beramiz bo'lmasa, yema shuni. Man Fransiyaga ketaman. Parijga olib borasiz mani. Romantika qilgim kelyapti. San Fransiyani aytishni o'rgan undan ko'ra. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hamma narsani yig'lab yengadi bu ayollar. Mana qara, qulog'ingni necha marta teshtirgansan? 4 marta teshdiganman. Ammo yoshligimda qayerdan tishlaganman buni? Bunisini tishlagansiz, bunisiga ikkita bor-ku. San'at, San'at, man opamdan 4000 dollar qarz olib keldim. Qancha? 4000 Nima? dollar. Qancha? 4000. Dollar. Ha? Oh, yuragim infarkt bo'ldimi? Bu erkaklar dollarni eshitsa, shunaqangi yuragi.